jonivorlar haqiqatda bir yil matagana o'ting. Sanjarbek molni ham haqiqiy shifozga beramiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Bozor Shamol. Birodarlar, bugungi videomiz yangisidan, svejisidan. Ajoyibidan so'raganlarga, bolasi novosidan so'raganlarga, yosh bo'lsin aka bolalar, novosidan deganlarga, Xo'jalib va pul yengillardan 2024-yil 26-may hafta kuniga yakshanba, manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani birodarlar. Qalin postdan aka, Qalin postdan mahallasidan bo'ladi. 3 bosh sigirimiz bor, bir-biridan go'zal. Qora shahzodani vashi papasi bor ekan do'stlar, sizlarga bitta chiroyli qilib ma'lumotini ko'rsatib o'tamiz. Bolasini ovoz, yoshini ham eshitasizlar, juda ham yosh, zo'r mol ekan. Orqalari ham butun ekan do'stlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani do'stlar, Qalin posti mahallasida. Joy tanishmi? Bittadan bir 3 marta syomka qilganmiz. Shohjon aka, bugungi ajoyiblari yo'q ekan. Salom alaykum. Qalaysiz? Salom, to'g'rimi? Shajansizmi? Kelvaldingizmi? Qiynalmang. Rahmat. Buyuk Xo'jali bob, yoshlardan qilib qo'yibsiz aka. Baholasa songa va sifatga ekan. Kam bo'lmay. Jallalan, chiroylilik. Ana yaxshi mollar ekan jonivorlar. Aka, pullari yengilmi? Xudo xolasa yengil qilib beramiz. Xo'jali bobo, mana xudo xolasa. Mollarni ham zo'rlar, munchoqlar. Aka, sizni men yaxshi taniyman. Una xilofatchilik pelis yo'q, lekin bari obunachilarga aytdim. Tema ochmoqsa olib ustiga chiqing. Xudo xolasa, bizda Sanjarbek bilasiz, uka. Mana bilasiz. Bizda unaqasi yo'q. Xilofatchilik yo'q. Xudo xolasa, bizda shikal mol bo'lmaydi. Bo'lmaydi, xudo xolasa. Birodarlar, ko'ringlar, to'qqulasizlar, yemoq ichmoq, sog'lig'iga. Bobo adresini topolmasanglar, o'zimga aloqa etsanglar, aka yuzga olib kelaman, a? Bemalol, xudo xolasa. Hamma yoq, osoy o'yin, sog'liq qilib o'yin qilganmiz yaxshi. Xudo xolasa. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ramiz, sog'ib, xudo xolasa yurish-turish, barcha ma'lumotlarni, naqnovolarni chiroyli qilib sizlarga aytib beramiz. Do'stlar, aka uzoq yaqinda ela bo'lsa, uzoq ustida ko'rib olaman deganlarga. Bo'laveradi, aka tushib beramiz. Bo'lmasa video qilib beramiz. Video qilib beramiz. Kam bo'lmaydi. Yaxshi mollar ekan. Sanjarbek tanishib ketaylik, birinchi bolasiz. Birinchi bolasiz. Kurak. Novos bolasiz. Novoscha. Buni kurak ham yo'q hali. Birinchi bolasi qoramiziki, ikkinchi bolasi bolasi bu qo'shi. Ikkinchi bolasi bu qo'shi. Xudo xolasa 20 litrga qorasiz. Qo'yiladi. Ha. 20 litrga. Bunisi 13 litr soyapmiz. 13 ta. Yana bir ma'lumotni beramiz. Ha, bunisi 9,5 10 litr soyapmiz. 10 litrga xudo xolasa. Barcha ma'lumotini qolgan qilgan chiroyli qilib yana beramiz. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Shunaqa yaxshi sigir oqtirganlarga videolarimizni podlista qilaverasizlar do'stlar. Birinchisiga do'stlar, yoshidan so'raganlarga bo'lasi unaqa ajoyibdan. Bo'lasi novoz, o'zi ham yoshidan bo'lsin deganlarga. Jonivor chiroyli mol ekan aka. Aka, mol yemoq ochmoq yaxshimi? Yeshi chiyvoshliklari zo'r sanda. Behijolat. Ha, behijolat xudo xolasa. Do'stlar, sosialan ko'rsatib beraylik, to'xtab turing. To'r joyda buni ham sosialar addeni chiroyli ekan. Sog'aydigan. Aka, biron uyga borsa uzoq qozog'ida qaraydigan bo'lar ekan. Xudo xolasa. Yosh ekan, bolasi novoz. Yoshidan so'rashdi mana aka. Bolasi ham chiroyli ekan. Sog'jon aka, sutini nechta dedingiz aka buni? Suti Sanjarbek 9,5 10 litr sog'yapsiz. Aha. Baqirga tushar ekan. 9 ta deyavering. Ha? 9 litr sutga bolasi novoz, birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Aka, bo'yi nechchi molingiz? Molimiz bo'yi 1.20 bilan 1.25 ta o'rtasida edi molda. Jamoamiz 1.20, 1.25 ta o'rtasida standart mollar. Aka, suti 9 litr, bolasi novoz, birinchi bolasi, chiroyli mol ekan, yosh ekan molingiz. Puliga nechib aytamiz aka, yaqin qilib bitta chiroyli qilib narx ayting. Sanjarbek puliga 17 million deymiz. Kami bor. Kami bor. Vodiy bo'ylab nasabkasini qilib beramiz. Obezatelno. Ha, mashinamiz bor. Xabar beramiz. Jamoamiz 17 million. Birodarlar, kami bor. Aka, bozorda chiroyli qana savdo qilsa savdo qilib olaveradim. Xudo xolasa, bemalol. Bozorga ham solishtirsan, boshqa nimalarga ham solishtirsan videolarga. Videolarga kam bo'lmaydi. Bolasi ham kuchli narsa ekan do'stlar. Bolam zo'r. Sog'ma beramiz aka, yoshlikdan ko'rsatib beramiz. Chiroyli qilib bo'ldi, kam bo'lmaydi aka, olib boramiz. 17 million kami bor, vodiy bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Do'stlar, hammasi kam. Savdo qilaverasizlar. Bozorda qana savdo qilsanglar. Akamiz narx aytdi, biz so'kmadik. Sizdan 1 so'mlik xonasi bo'lsa, so'rashaveradi aka. Ha, bo'laveradi. Kam bo'lmaydi aka, chiroyli mollar ekan. Ikkinchi sigirimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu ham o'ziga yarasha chiroyli mol ekan. Buni bu bo'zaychi sari nima? Sanjarbek. Hali kuragi yo'q. Yo'q, kuragi yo'q. Chiroyli narsa ekan, jonivor. Bir ochib ko'rsatib beraymi? Qiynamang. Mayli, bitta ko'rsatingchi agar naqa qilsangiz. Yo'q. Hali o'zi chaqchi ekan. O'zicha. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rindi shekilli. Mabodasiga Telegram, WhatsApp'dan tashlab beriladi. Tashlab beraveramiz.
Suskalari ham chiroyli narsa ekan, to'rt joyda andrenni. Bolasi xonasini, o'zi ham xonasinidan oqtarganlarga. Xona ham toza ekan, jonivor. Yemoq ichmoqi yaxshi? Yeb ichishi zo'r. Qarang, yetib ochdim ham yaltilayotmaymiz. Aka, bo'yi nechchi bo'ycha ekan bu nomingizda? 1.30 bu. 1.30. Bolada 1.30 do'stlar. Sutini ichdi aka buni. Buniki 13 litr olyapsiz. 13 litr sutga bolasi xonasin. Ajoyibdan so'raganlar. 5-kun. Bolani ham zo'r berdi janob. Kinilari ham turib ishgan bolasi. Shoyimlar chekan. Aka, puliga nechib aytamiz buni? Puliga yaqin qilib ayting aka. Munjali desal yaqinni ayting. Anjarbek buni puliga 18 million deymiz. 18 million. 18 million deb vodiy bo'ylab dastlabki xizmatlari bor, yemoq ichmoq tush deb sog'liq, yo bizatdan javob beriladi. 20 million, 21 million deb qochirish kerak yo'q, aka. Maqsad sotish. 18 million. Chegolini qilib beramiz uka. Kami ham bor. Kami bor. 200 ming emasmi ish qildi dadalar? Shu berasizmi? Tush beramiz uka. Kami. Bir jib olaman deganga Samarqandgacha yetkazib olib beramiz. Xolasi qilib beramiz. Qilib berasiz-a? Qilib beramiz. Kami. Birodarlar 18 million bolasi xonasi. Bolasi xonasi 12-13 litrga do'stlar dastlabki xizmatlarni chiroyli qilib olib borib beriladi. 18 million kami bor. Aka, chiroyli qilib sog'ib beraylik buni. Bo'ldi, sog'ib. Ikkinchi bir mashaqqa ham bir yurishini ko'rib qo'yaylik, jonim. Xona ham toza narsa ekan. Bolasi ham hali ishbabay, o'ma yaxshi berib qo'yibdi bolani, aka. Bolani zo'r berdi. O'zlari jiji. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Chiroyli qilib to'rt suskalarni sog'inishini jarayonini ko'rsatamiz. O'ma chiroyli narsa ekan. Kim olsa ham uzoq-uzoq boqaydigan narsa ekan. Yaxshi insonlarga nasib qilsin shunaqa yaxshi mollar do'stlar. Bolasi novosdan bo'lsin, molim bo'lsin, mana mahallada nomer 1 bo'lsin. Ya'ni ko'kalarimiz diqqatiga jonivor, juda ham toza narsa ekan. Bolasi novos. Bolasi novos. Molda yetib olishi ham baland, e'tibor beramiz. Nechinchi bolasiz? 2-chi bolasiz. 2? Tishi nechchi kurak? 6 kurak, 8-inchilarni chiqaryapti. 6 kurak, 8-inchilarni chiqaryapti. Telegram, WhatsApplar bo'lsa, obizatni tashlab beramiz. Aka, sutini ichdi buni? Sutini Sanjarbek 20 litrga berdi bizga rekon. Haqiqat suti bormi 20 litr aka? Ha, bor suti. Xijolat qilib qo'ymaydi? Xudo xohlasa yo'q. Mol, emas mollar bermasa qaysi mol beradi? Shuning narsa ekan, zo'ri. Bola ham zo'r. Ena ham kelishgan, chiroyli mol ekan, oma jonivor. Sanjarbek molni ham haqiqiy ishbozga beramiz. Tushungan bilan. Ha, mol tushungan odam o'z bittada yaxshi biladi. Molni ko'rib olma. Jonivor beldorlik ham, beldorlik. Molni karobkasini ham qarang, hazilkan. Yo'g'on mol bas. Orqa yerdan ham ko'rib turamiz, yaxshi mol ekan. Yo'g'onlari ham chiroyli, yelindorlik ham yelindor. Kelishgan. To'g'ri, to'g'ri yerda. Sog'olsa defekt yo'q. Aka, 20 litr sut bolasi novos, ikkinchisimsa. Pulga nech pul aytamiz? Yaqin qilib bitta ayting. Pulga Sanjarbek 26 million kelishtirib beramiz. 26 million kami bor. 20 litr sutga bolasi novos, ikkinchisimsa. Telegram, WhatsAppda bo'lsa tishlar rasmiga bemalol tashlab beriladi, aka. Bo'yi nech aka, xolis mol aytsa? Bo'yi 1.40. 1.40 kilosda. 1.40 atrofida, do'stlar. Xudo xolasa, oborgandan keyin ham yana chiroyli qilib ko'rsatib olaverasiz. Aka, bu yaxshi mollar, yaxshi insonlar nasib qilsin. Keyinroq sotasiz, aka, obunachilarimizga. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Hammaga, birodarlar, videoni ko'ramiz, oxirigacha sog'ib ham beramiz, chiroyli qilib. Aziz obunachilar, chiroyli qilib sizlarga sog'olish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Uch sigirimizni joy-joyiga olib kirdik. Sog'olish jarayonlarini ham yuvoshligini, barcha yana qolgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Masalan, bolasi novos, yoshidan so'raganlarga. Birinchi etapdan shu xuddi shu tartib bo'yicha, birinchi, ikkinchi uni olib chiqdi, uchinchi katta qorani olib chiqdi. Uyda ko'rsatib beramiz sog'olishlarini. Jonivorlar chiroyli mollar ekan. Birinchi sigirimiz sog'olishni boshladi. Sho'g'lari oma. Shota yaqin kelganmi ya, naql yaxshi ketyapti. Kavshani turibdi jonivor. Sho'g'lari zo'rlanadi. Yumcha yelinlari. 3-4 to'rinchilarni ham sog'ib bering. Jonivor bolasi ham zo'r ekan. Bir xil degan aka, turibdi ham. Oma haqiqatda yaxshi mollar ekan. Yoshi ham yosh. Yoshiga baribir ishqozi ko'pda aka, uzoq boqaman deganlarga aka. Xudo xolasa 10 yil 10 yil. Mol masalasida ham xudo xolasa. Xudo xolasa. Jonivor ham ko'rsa. Bo'yoqlari ham zo'r. Bola ham shuli narsa ekan. Bolasini shu emizib qo'ysa 40 ichida zo'r bo'lib qoladi. Do'stlar, endi keyingi sigirimizni ham chiroyli qilib ko'rsatib, sog'ilishini ma'lumotini berib o'tamiz. Bolasi xonasidan ajoyib oqboshidan so'raganlar. Keyingi sigirimiz sog'ilishni boshladi. Qani yelini yumsa. Jonivor. Jonivorlar haqiqatda dim yelinmas ekan-a? O'tiribdi.
Zor ekan qatta. Qo'ltig'i tugila. Ushbu olizam kavshani tuzvachga sog'izdi ekan. Qora ham, bunday oq boshan, bu ham xolasi. Do'stlar, yoshligiga xudo xolatda yemoq ichmoqga xijolat bo'lmaysizlar. Salobatchilik yo'q, haqiqiy reallik tepib uchsa, do'stlar, talonni uradi. Ustiyam chiroyli zo'r ekan, kamon. Yoshmonlarga baribir ishqovozga bo'ladi. Tavsiya qilib qolamiz obunachilar, shoshilamiz. Nahnovasini o'zingizlar kelishaverasizlar, bozorda qana savdo qilasizlar. Aql xushlaring joyida-yu. Chiroyli qilib narxini savdo sotig'ini pishirib olaverasizlar. Endi 3-chi sigirimiz sut ko'pidan bo'lsin deganlarga, xolas novosidan xolasa buni ham yetib ko'rsatib beramiz. 3-chi sigirimizni sog'ilishni boshladi. Xolas novos qora shahzodasini o'xtarganlar. To'g'risi bu mollaringiz aka hammasiga ham yemoq ichmoq so'raydigan xijolat. Hammasi e'tiborli zo'r ekan. Yo'larini zo'r ekan aka. Hamma yo'q zo'r, qarang. Anzabi sutlarini ham qarang. Kam bo'lmay. Rasa qo'yiq. Jonivor so'skalari ham zo'r ekan. Zo'r. To'r yerda. Qo'yiqlar yerda zo'r joyda ekan hammasi ham. Ishqovozlar ham bo'lsa akamizga aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Uch bosh sigirda chiroyli qilib sizlarga ma'lumotini ko'rsatib berdik. Videolarimizda, gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, sizlardan ming bor uzr so'ragan holatda do'stlar, kanalimizga mehmonlar o'ng qo'lingizda obuna bo'lish tugmachasi bor do'stim. Yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Obuna bo'lib qo'ying, siz ham bizni kiritib borayotgan har kuni videolarimizdan birinchilardan bo'lib ko'rib turasizlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, buni gumbillatamiz. Sheriklaringizga, qarindosh urug'laringizga, sigir oqtarganlarga videolarimiz podelitsa qilib olaverasizlar do'stlar. Sog'jonniki, biz obunachilarga yengilroq bering aka. Xolasa, xolasa. Yemoq ichmoq sog'lig'i abizatini javob berasiz. Javob uchun garantiya. Sut qaymog'i oxirida buni hamma biladi. O'zi mol boqayotgan inson bilan. Siz asosiy sog' ekaningiz aytdingiz. Bo'ldi, kam bo'lmang. Shuningizga katta rahmat. Rahmat deb qolam. Samolaringizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Qadrlaringizni qadrlaying mana. Rahmat deb qolam samolaringizga.